Hammaga salom do'stlar, siz mana Production kanalidasiz. Bugungi video darsimizda biz Metro Boomin va Navning Perfect Timing degan musiqasini FL Studioda qanday yozilganini o'rganamiz. Demak, ketdik do'stlar. Yana bir bor salom do'stlar. Bu musiqa juda oddiy va juda zo'r. Do'stlar, o'tgan videomdan keyin kommentariyalarda siz bir savolni bergan ekansiz. Qanday qilib FL Studioga mana bunaqa fonlarni almashtirib qo'yishim mumkin deb. Demak do'stlar, uning uchun mana bu yerda wave ga kiramiz va mana bu yerda background set image wallpaper bosamiz. Xohlagan rasmni tanlab create ni bosamiz va menda o'zgarmadi, lekin sizda o'zgaradi, chunki menda shu rasmda avvaldan ham shuning uchun o'zgarmadi. Demak, bu musiqani men FL Studio'ning o'zini standart pluginida qildim, ya'ni morfin bu. Mana bu yerda perkussiya va bu. Va oddiy va 708 hammasi oddiy. Birinchi yaxshi musiqani o'zini eshitib ko'ramiz do'stlar. Mana noldan eshitib, keyin esa uni qanaqa yozilganini o'rganamiz. Demak, ketdik do'stlar. Boomin wants some more. Monica on the beat. Produced by Mona. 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 Monica on the beat. Mana do'stlar, ko'rdingiz, barchasi menimcha o'xshagan. Instrument sal o'xshamagan bo'lishi mumkin, chunki men FL standart pluginda qildim. Ammo originalga juda yaqin. Demak, boshladik. Birinchi bo'lib, birinchi plaglar. Bu G minorda yozilgan. Mana. Birinchi, ikkinchisini ko'ramiz. Ya'ni bu ikki marta sekinlashtirilgan plag. Ikkinchisi ham bir xil, faqat u ikki marta sekinlashtirilmagan. Mana ko'rishingiz mumkin, juda oddiy
ishlangan proyekt plaklardan oddiy foydalangan. Oddiy ritm. Va effektlarga o'tadigan bo'lsak, xo'sh. Bu yerda bor yo'q Saturn, ya'ni yuqori chastotali o'sha ikkinchi plak yuqori chastotada bo'lgani uchun uni distortion effektini berish kerak va men Saturndan foydalandim. Clean tube 50%. Va birinchi plakka o'tamiz. Birinchi plakda Saturn 75% va ozgina kuchli va gross bitdan mana bu yerdan momentary 2 marta sekinlashtirish. Va xuddi o'sha notalar 2 marta sekinlashtiradi. Va umumiy guruhda xo'sh. Delay, ping pong va limiter. Bu yerda ovoz balandligini to'g'rilab turish uchun, ya'ni 12 desibeldan oshmasligi uchun minus. Va asosiy melodiya bo'ldi. Boshqa hech qanaqa yo'q, faqatgina bas va drum partiya bor. Demak, basdan boshlaymiz. Bu yerda bas oddiy bas. Bu yerda mana bu yerda envelope qilingan. Menda qanday qilib envelope'ni to'g'irlash bas uchun YouTube kanalimda albatta videolar ichida bu darslik bor. Qarashingiz mumkin videolar bo'limiga kirib. Envelope haqida mavzu. Buni qanday to'g'irlash uchun bu yerda ko'rsatish shart emas. Va bu yerda uni notasini qanday qilib to'g'irlash, qanaqa qilib basni yaxshi qilish haqida ham xuddi o'sha mavzuni ichida ko'rishingizni maslahat beraman. Basni ko'rsatish shart emas qanaqa sozlamalarimni. Va notalarga o'tadigan bo'lsak, mana notalari. Bu yerda ham oddiy. Birinchi yuqori nota, keyin pastki nota asosiy. Bu yerda ritmda faqatgina Metro Boomin bu musiqada asosiy kickni ishlatmagan, bas. Faqat 2-3 martagina 3 marta kick chiqadi. Qolganda faqat bas. Clap. Basni effektlari, demak, saturatsiya, yuqori chastotalarda kompressiya. Bu yerda 20 desibeldan tepa qismini 2 marta qisamiz va soft clipper va balans sidechain uchun va limiter. Nimaga limiter? Uni o'zim ham tushunmadim. Endi clap, equalizatsiya va reverberatsiya. Nimaga ochmadim? Mana shunga tushunmayapman. Mana reverberatsiya oddiy. Snare. Ularda ham bir xil va umumiy kanalda transit master va kompressor parallel. Va asosiy ritm beradigan narsa bu hi-hatlar. Albatta, hi-hatlar juda ham boy bu qo'shiq hi-hatlar orasida. Birinchi effektlarni o'chiramiz va birinchi hi-hatlarni eshitamiz. Oddiy hi-hat, trap hi-hati. Mana ko'rishingiz mumkin, hammasi oddiy. Va ikkinchi hi-hatlar effektlarini ko'ramiz. Demak, bu yerda equalizatsiya, transit master va reverberatsiya. Mana effektlarni ko'rishingiz mumkin. Oddiy reverberatsiya bilan hi-hatlar ancha yengillashadi.
Mana effektlarsiz, effektlar bilan open headlar. Bunda balans sal o'ng tarafga jo'natganman panoramani, chunki bu juda chap uloqda edi. Qo'shiqda esa unaqa emas originalda. Va transit master va reverberatsiya. Kick. Kickda transit masterdan boshqa hech narsa yo'q. Guruh kanalda esa parallel kompressiya. Va endi umumiy ritmni ko'ramiz. Monica on the beat. Va endi umumiy kanallarda bu yerda parallel kompressiya va limiter. Ya'ni pik bo'lmasligi uchun noise speeddan baland. Demak, endi master kanalga o'tamiz. Monica. Bu yerda izotop azom. Mana do'stlar, bunda birinchi ekvalizatsiya. Demak, bu yerda 40 Hz dan pasini kesamiz. Mana va 40 Hz dan pasini kesganimizdan keyin bundagi bas juda pastga chastotali bo'lgani uchun u ovozi pasayib qoladi, ya'ni bas yo'qolib qoladi. Shuning uchun bu yerda mana bunaqa bell degan band bilan ko'taramiz ozgina o'sha joyini va bu yerdagi mana bu yerda gul degan narsa bo'ladi. Mana eshitishingiz mumkin, ba'zi payt chiqadi. Adashmasam ikkinchi qismida edi. O'sha yerdagi basdagi gulni yo'qotamiz. Ya'ni yuqori chastotaga o'tgandan keyin plaklar, bu yerda gul paydo bo'ladi, shuning uchun yo'qotamiz. 3 desibeldan yuqorisini tavsiya qilmayman. Va yuqori chastotalarda ham mana bu yerdagi haqiqatdagi keraksiz pik va 15000 Hz dan buyog'ini kesamiz eng yengili bilan. Va bu yerda exciter, ya'ni distortion tape stylida. Mana bu chastotalarda 5000 dan yuqorisida 4%, undan keyin 2% va yana 2%. Va imager stereo qilish uchun mana bu chastotalarda juda yuqori stereo baza qilingan. Va maximizer. Bu yerda RCA 4-avlod va transit style 3 desibelgacha qisamiz va -1 qilamiz. Va bu yerda Fab Filter Pro L punch rejimida va bu yerda 1.5 desibel qisamiz.
Mana endi boshqa narsa yo'q. Trackda mana ko'rishingiz mumkin uni ko'rinishini. Va bu yerda gross beat ham bor. Mana bu yerda u ishlashni boshlaydi, faqat mana shu joyda. Mana shunaqa degan effektni qiladi. Mana bu gross beat. Va bu klip avtomatizatsiya qilingan, faqat shu yerda ishlaydi. Qanaqa qilib klip avtomatizatsiya qilish musiqasini qanday qilinganligi haqida darsligimizda shuni o'rgatganman. Qanaqa qilib mana shu klip avtomatizatsiyalarini qilish. Oxirga kelib sekin pasayib ketadi. Mana do'stlar, bu ham tushunarli deb o'ylayman sizga. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, yetarlicha layklar bosing, ya'ni ko'proq, qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Va do'stlar, obuna bo'lishni, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Va xayr do'stlar.